Mana bu kuruluş o'tgan yil sentyabr oyida 2020 sentyabr oyida bir oy ichida bitkazish kerak edi. Yumunish xonasi bo'lish kerak edi. Tez tibbiy yordam vizitdan kelgandan keyin pandemiya davriga tozalanish xonasi, ochistka xonasi. Nima dedi? Tuzoqlarni almashtirib, mana shunaqa xona bo'lish kerak edi. Mana bu qurilish yotibdi. Bir oyga bitish kerak edi. Buni ham puli qergadir ketdi. Bunga ham ajratilgan pul qergadir ketdi. Mana shundan keyin nima qilib, shuncha tashab ketishdi. Buni so'raydigan odam yo'q. Garajda yo'q. Ana endi garajni ko'rsatamiz. Bu haqida mart oyiga portalga chiqdim. Shundan beri portal ham chiqdik. Pul yo'qdi bahonasi ham bizga javob atildi. Mana garaj ahvoli. Undan beri ham 3 oy vaqt o'tdi. Mart oyiga. Mana ko'rib oling. Ana shu bizga qurilish. Remont qilib beraylatsam, pul yo'qdan nari o'tishmaydi. Yo'q, o'g'irlik qilishga bularning puli bor. O'g'irlik qilib yeyishga, mana bunday qilib ketishga. Valla bu ahval, bekle. Valla garajda turasizlar, biz supuradigan odam yok, uborka qiladigan, lekin kunda sakrashigan bor. Uborka qiladigan odam yok. Valla mana shu, musullarda shu. Ishlaydigan bo'lsa sizga. Bu yerga faqat nonxo'rlar bor, ishlaydigan, dejursga talab qiladi, boshqa narsa talab qiladi. Lekin ishlaydigan odam yok. Ko'rdingmi yer narsa? Bu ham 2009 yilga xalq puli remont qilishuvdi. 11-14 qaror bilan. 2019 yilda Karim Buvan davrlariga bo'lgan. Ha shu bor narsa qolaydi, bor narsa qolaydi. Shuni remont qilib beraylatsa yo'q. Mana va bularni ham shu. Mana shu. Tomini ko'rsatdi, tomi ham ko'rin. Mana ahvol. Mana tez tibbiy yordamni ahvoli. Tez tibbiy yordamni ahvoli. Agar yor endi tushir. Ha, tushir. Shu qo'llaringizdan kelsa yordam beringlar tez tibbiy. Odamlar ham masxaravoz bo'lib qolamiz. Masxaravoz. Ahvol bultirkidan ham battar bo'ldi. Shuning uchun amaliy yordam berishlarini so'raymanda tiyinacha hisob-kitob qilib, mana shu yegan odamlardan bundan siqib olsanglar, iltimos qilib so'rayman. Bo'ldi, juna.